Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba. Hop. Saval kıdıraman deyip kolum teyip getip koptu da. Üzülüp kaldık. Avvalgi sohbetimizdeki saval cevaplardan çıkıp getip kaldık. İnşallah saval cevaplar rükunu da yaplaşamız. Savollar bo'lsa, bu hozirgi yangi joyimizga tashaganimiz ma'qul. Endi avvalgisi ko'rinmaydi. Hozir menda telefonim, internetim bittada. Yo, bundan ham chiqarmikin hozir. Savol javob qotamiz, birodarlar, savol beraveramiz. Sayfuddin Farhat degan birodarimiz. Sayfuddin. Nike firmasining kiyimlarini kiysa bo'ladimi deyaptilar. Nike firmasini emblemasi o'sha g'alaba xudosi nomiga qo'yilgan degan tushunchalarni aytishadi. Unday tushunchalarni hozirgi kunda diniy motivlari qolgan bo'lsa bo'lmaydi. O'sha Nike kiyimini kiyib yursangiz, o'sha g'alaba xudosini kiyimini kiyib yuribdi degan tushuncha bo'lsa, bo'lmaydi u. Lekin unday tushunchalar yo'q. Kiyim mavzularida bu dinni asoslarini bildirmaydi. Kiyim bu kiyim degan tushunchalar bo'lsa, unda kiyilaveradi. Uni zarari yo'q. Abdurrahmon Halilov degan birodarimiz, Parpiyev domla aytib to'g'ri ish qildimi va qolgan domlalar hijobga qarshi gaplari to'g'ri ishmi deyaptilar. Parpiyev domlani aytgan gapi to'g'ri, qonuniy asosda bir jinoiy ish qilganligi yo'q. Hamma musulmonlarning ichidagi gapni gapiryapti. Ro'mol, hijob bu musulmonlarning haqqi. Buni man qilish to'g'ri emas. Bu ma'noda musulmonlarning haq huquqlarini himoya qilinish kerak degan gapni gapiryapti. Lekin bu nima natija berishligi hali aniq emas. Ya'ni musulmonlarning foydasiga ishladimi, zarariga ishladimi hali aniq emas. Shuni maslahat bilan qilish kerak edi deyapti ba'zi ulamolar. Bizni ichkaridagi odamlar maslahat bilan qilish kerak edi deyapti. Lekin qaysidir imom hijobga qarshi gapirdi, gapirsa biz uni hech qachon oqlamaymiz. Qanaqasiga hijobga qarshi gapirib imom bo'lishi mumkin? Noto'g'ri, hijob farz. Uni qilolmasa ham farz deb e'tirof qilib turishimiz kerak. Bu bizning ishimiz, bizning musulmonlarning vazifamiz bu. Lekin bir gapni gapirgandan keyin hamma shu Parpiyev birodarimizga o'xshab gapirib, hamma ishdan ketib, haliga aytganimizdek, hamma vazifalarni boshqalarning qo'liga topshirib qo'ymasligimiz kerak. O'sha ma'noda uni qilgan ishini butun musulmon ummati, musulmon odamlar uni qilgan ishini to'g'ri deydi. To'g'ri, ya'ni aytayotgan gaplari to'g'ri. Lekin qanaqa natija berishligi hali aniq emas. Chunki biz natijaga qarab ish qilishga majbur ummat emasmiz o'zi. Natija Allohdan. Biz vazifamizni qilishimiz kerak. To'ppa to'g'ri gapni e'tirof qilamiz. Holat shu. Lekin faqatgina shu mavzuga urg'u berilayotganligida qandaydir shubhali narsalar bor. Buni orqasidan hadiga yuqorida men avvalgi suhbatda ishora qilganim ba'zi narsalar bo'lishi mumkin. Ulardan ehtiyot bo'lishimiz kerak. Ya'ni bu joyda faqat nafaqat bu ichimizdagi xalq, musulmon xalqi bilan biz ichimizda bo'layotgan muammolarni o'zi bilangina
kifoyalanmaydi bu mavzuning nuqtasi bu joyda emas. Bundan foydalanmoqchi bo'lgan har xil tushunchadagi odamlar ham bor. Ularga ham imkoniyat berib qo'ymasligimiz kerak. O'ta nozik, o'ta qiyin vaziyat. Alloh taolo najot bersin. Bizlarni zolim bo'lishlikdan, mazlum bo'lishlikdan o'zi asrasin. Imkon bo'lmay qolsa, mazlumlik bilan kifoyalantirsin. Hargiz zolimlar tarafiga o'tib ketmaylik. Shuni so'rayshim, so'raymiz Allohdan. Javohir Abdusattorov degan birodarimiz bu trollarni qanday ta'sirsiz qilamiz debdilar. Bloklaysiz. Bloklab, troll bo'ldimi, bloklayverish kerak. Ya'ni fitnali mavzu ochyaptimi, bloklash kerak ularni. Adhamjon Hakimjon degan profildan birodarimiz Yusuf Qardoviy qaysi mazhab ulamosi debdilar. Yusuf Qardoviy vallohu alam Shofiy mazhabidalar. Sanjar Nozimov. Domla ro'mol va soqol masalasi qachon tugaydi debdilar? Tugamaydi bu mavzu. Qiyomatga qadar hijob farz, qiyomatga qadar soqol erkaklarni sunnati bo'lib qoladi. Sardor Sardorov. Oho, gap ko'p ekanda a. Aka 4-5 telarni problemalarini eshitgan, dinga moyil bo'lib turgan, ibodatga kirishayotgan musulmonlarimiz ko'ngli aynib, yuz o'girishadi-ku shaxsiy ishlaringizlarni yo ko'rinmadi. Juda bir saviyali savol emas ekan. Shuning uchun o'tib ketamiz. Abu Ansor troll janoblari aytayaptilar. Agar siz haq bo'lsangiz, gapni qarang, jumlani boshlanishiga qarang, e'tibor qarating. Qarang, agar siz haq bo'lsangiz. Adolat qil ey Muhammad. O'xshaydimi? Agar haq bo'lsangiz, javob bering. Qarang. Troll yuz yo'q. Din dushmani o'tirgan bo'lish ehtimoli ko'proq. Mana shu Abu Ansor degan profilni orqasida din dushmani o'tirgan bo'lish ehtimoli ko'p. Ularning gapini o'qiganingizda ko'rinadi. Musulmon bo'lsa, alhamdulillah musulmon, lekin yuzini berkitib olib turib, sizga haq bo'lsang javob ber degan da'vo bilan baqirishligi, bunaqa ton bilan savol berishligi, hozir har qanday javobni bersangiz ham sizni gapingizdan qoniqadigan tushunchadagi odam emas bular. Agar haq bo'lsangiz javob bering. Yuz yo'q. Biz ahmoq emasmiz-ku, bir musulmonmiz biz. Aqlimiz ishlaydi bizni. Kim bilan qanaqa savolga qanday javob berish kerak? Biz iymonimiz, e'tiqodimiz bunga taqozo qiladi. Aytayotgan gapimizni taroziga solamiz. Qarang, agar haq bo'lsangiz javob bering. Agar zolim bo'lmagan zolim bo'lmasang adolat qil. Bir xilmi? Abu Ansor, sizni dodalaringizni qilgan ishini aytayapman sizga. Abu Ansor profil. Rasulullohga shunaqa degansiz dodangiz. Zulhuvaysiralik, peshanasi do'ng odam. Parpiyev imom nega ishdan olindi? Ko'zini tepasida qoshi bor ekan, o'sha ayb deb olib tashlashdi ishdan. Kim oldi? Prokuraturada ishlasa kerak mana shu odam. Abu Ansor. Qaysi davlatga ishlashligini bilmayman lekin.
muftiymi? Savolni qarang. Abu Ansor, sizni portretingizni chizdik, mana ko'ryapsizmi? Bergan savolingizdan sizni portretingiz chiqdi. Troll. 52-50 xoin bo'lishi mumkin, din dushmani bo'lishi mumkin. Shunaqa desam, musulmon birodardan gumon qilish gumon deyapti. Gunoh deyapti. Shunaqa matnlarni ham biladi, ko'ryapsizmi? O'rgatilgan bularga. O'rgatilgan. Qaysi paytda qanday foydalanishi biladi. Biz bularga ahmoqmiz-da, bularni tuzog'iga tushamiz. Abu Ansor, portretingiz bilindi. Yana bir ikkita savol bering, keyin sizni yaxshi tanib olgandan keyin bloklaymiz. Birodarlar, bilib qo'yinglar, Abu Ansor troll. Men hali sizlarga yuqorida aytgan trollardan bittasi shu. Kamola Qadirova singlimi savol beryapti. Ustoz, mavzudan tashqari savol. Energetik ichimliklar ichsa joizmi? Masalan, flash kabi deyaptilar. Energetik moddalarni harom aralashmaganlari bo'lsa ichsa bo'ladi. Ichiga harom moddalar aralashgan bo'lsa ichib bo'lmaydi. Shoh Hamidov degan birodarimiz, ustoz, boshqa din vakilini duo qilsa bo'ladimi debdilar. Duoning ma'nosiga qaraladi. Agar Alloh hidoyat qilsin, to'g'ri yo'lga seni ham yo'llasin degan ma'noda duo qilsa bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Abu Jahl bilan Hazrati Umarni, ular Hazrati Umar hali islomga kelmasdan oldin duo qilganlar. Ey Alloh, shu ikkalasini islom quvvati uchun ikkalasidan birini, ya'ni duo qilganlar, islom quvvati uchun hidoyat qilgin deganlar, duolari Hazrati Umar haqlarida ijobat bo'lgan. Bu ma'noda bo'ladi. Lekin rahmat so'rab, mag'firat so'rab, Alloh seni kechirsin, Alloh rahmatiga olsin kabi ma'nolarda boshqa din vakillarini, musulmon bo'lmaganlarni duo qilib bo'lmaydi. Abdulbosib Bannabjonov degan birodarimiz, ustoz, men musofirda muqim, ya'ni muqumi deyaptilarmi? Muqim yuraman. Uyimga 1-2 kunga borsam namozni qasr qilib o'qiymanmi debdilar. Yo'lda albatta yo'lda qasr qilib o'qiysiz, lekin uyingizga kelganingizda uyingizda butun o'qiysiz. Yana yo'lga chiqqan paytingizda yo'lda qasr o'qiysiz. Narga iqoma turadigan vatani iqomangizda, yana 15 kundan ko'p turadigan joyga qaytib borsangiz, u joyda yana muqim namozini o'qiy olasiz. Yo'lda qasr o'qiysiz. Yana bir qiziq voqea, Abu Solih degan Turkiyada turadigan bir bola bor. Salafiyro bola. Iloji boricha shu biz nima desak, shuni teskarisiga o'zicha savol to'qib olib, o'rtaga tashab javob berib, allomalik qilib o'tiradi. Shu bola, men dop haqida bir kishi so'ragandi bizdan oldingi suhbatlarda, bosh kiyim haqida. Doppi bosh kiyim. Qalansiva deydi, Qur'oniga hadis shariflarda bor. Bosh kiyim haqida mendan so'rashdi. So'rashganda
javob berdim. Bosh kiyimni yaxshi amallardan, bosh kiyimsiz ibodat makruh bizda hanafiylarda ekanligini, bunga dalil Qur'oni Karimdagi "Xudu ziynatakum inda kulli masjid" oyati, bu yerdagi ziynatdan murod libos, bosh kiyim bu ziynatga kiyadi, libosga kiradi. Payg'ambar alayhissalotu vassalomning bosh kiyimsiz namoz o'qiganlari umuman rivoyati yo'q. Istisno qoidani buzmaydi. Umrada, hajda bosh kiyimsiz o'qiganlar kabi dalillar bilan keltirgandim. Shuni shu kunlarda maqola qilib qo'yibdi. Bitta qiziq insonni zehnini, fikrini kengaytiradigan mavzu sifatida aytyapman-da buni. E'tibor qaratish kerak bo'lgan joy. Ummatni ayollarini boshidan ro'mol ketyapti, do'ppini ixtilofi haqida post qo'yibdi. Abu Solih Umar Shohir degan bola. Qarang-da, keyin pastiga kirib olishib, endi Facebookni jangi boshlandi. Bittasi hadisda bor, do'ppi kelgan deydi, bittasi yo'q deydi. Keyin shunaqa gaplar qaynagandan keyin mana bu troll kompaniyalar bor-ku, bular kirishni boshlab ichidagi hamma gapni to'kiyapti, solyapti-da. Bu do'ppini himoya qilayotgan birodarlarimizga Mahmud Abdumo'min degan hizbiy bor. Shu kirib olib, "Ha, do'ppilik deyuslar. Ayollarni ro'moli bir tomonda yechilyapti, sallar do'ppilik deyuslar, do'ppini himoya qilyapsizlar" deb yozibdi. Insof ko'ryapsizlarmi? Bu joyda bu gap asli Abu Solihga aytilish kerak edi. "Voy, sen inson, hozir shu mavzuni qo'yishing shartmi shu mavzu bo'lib turganda? Xo'p, qo'yibsan, mavzu do'ppi haqida ekan. U haqida bahs bo'lsa, Mahmud Abdulmo'min degan hizbiy kirib olib, ahli sunna musulmonlarni haqorat qilyapti. Sallar do'ppilik deysizlar, sallar" deyapti. Mana tarafkashlik, mana mutaassiblik. Mana ummatning ichidagi bolg'alar, bolg'aning soflari, boltaning soflari mana shular. Ummat ichiga kirib olib, ummatni nozik joyiga pichoq urayotganlar. Xo'p, do'ppini himoya qilganlarni yoqtirmayapsan, xo'p. Hijob haqida muammo bo'lib turibdi musulmonlar ichida, xo'p. Nimaga Abu Solihga indamayapsanlar? Nimaga bu mavzuni qo'yding demayapsan? Ko'ryapsizlarmi? Mana shunaqa, mana shu hizbiylardan ham ehtiyot bo'lasizlar. Payt poylab musulmon ummatini orqasidan pichoq uradi ular. Xato qilishingizni kutib, xato qilgan zahotingiz kechirmasdan sizga pichoq sanchadi, ehtiyot bo'lasizlar. Musa Mirzahmetov degan birodarimiz. "Assalomu alaykum. Ustoz, bir savol, uylangan kishi musofir yurtda qancha payt yursa bo'ladi? Iltimos, unga javob bering" deyaptilar shekilli. Bu haqida avval suhbat qildim, bir savol kelgan edi, o'sha savolga javob tariqasida aytdik. Ayoli bor erkaklar 6 oydan ortiq muddatga ayolining roziligisiz safarda yurishligi joiz emas. Ayol rozi bo'lsa yuraveradi, ayol rozi bo'lmasa 6 oydan oshiq yurishlikka haqqi yo'q erkaklar. Ayolni holidan xabar olish kerak, uzog'i bilan 6 oy. Qadrati Umarning rivoyatlari bor. Askarlarga 6 oylik muddatda javob berardilar. Shu mavzuni taftish qilib, bunga fatvo qilganlar. Qadrati Umarning ijtihodlari ummat o'sha paytdagi sahobalar bunga inkor qilishmagan, shu mavzu bor. Ayollarning haqlari, huquqlari. Rozi bo'lsa gap yo'q ayollar, lekin norozi bo'lsa, safarda yurgan erkak uzrli bo'lsa, gunohkor bo'lmasa-da, lekin birovni haqqini poymol qilayotgan bo'ladi. Uzursiz bo'lsa ham gunohkor bo'ladi, ham birovni haqqini poymol qilgan bo'ladi. Bunga erkaklarni tushuntirish kerak, 6 oydan uzoqlashib ketmaslari kerak.
Abdulhaq Abdulhaq degan birodarimiz erkin fikrlikning eng ziyon va eng foyda tomonini qisqacha xulosa qilib bersangiz tashakkur debdilar. Erkin fikrlilik o'z o'rnida, o'z maqomida bo'lsa doim foyda beradi. Uni hech qachon taqiqlash, to'xtatish joiz emas shar'iy nuqtai nazardan. Erkin fikrlilik insonning insoniy haqqi. Insonda bor erkin fikrlilik. Uni olib qo'yishga hech kimni haqqi yo'q. Lekin erkin fikrlilik da'vosida o'zini shaxsiy g'arazlarini, tushunchalarini oldinga surib, o'zining shaxsiy manfaatlarini amalga oshirib olish rejasida yurganlar erkin fikrlilik da'vosi bilan ko'pchilikni qurbon qilib olishadi. Bu qurbonlikdan ular foyda ko'radi. Musulmonlarning gullari, musulmonlarning hissiyotga berilganlari shu orqali ko'p qurbonlikka ketib qolishadi. U to'g'ri emas. Maslahat bilan bu ishning ahllari va gapirilayotgan gapning naqadar manfaat beradi musulmonlarga. Uning chamasini chamalash kerak. Zararlar La darara va la dirar qoida bor. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning hadislari bu Abu Dovud rivoyat qilgan. Zarar berish va zarar qarshiligiga zarar bilan javob qaytarish yo'q islomda. Zarar keltirishi mumkin bo'lgan narsalar haq da'vosi bilan qilinmaydi. Bir ishni qilmoqchisiz, ummatning qoidasi bu. Ishni qilmoqchisiz, o'sha ish 100% amalga oshishligiga chamangiz yetsa, tajriba yetsa, ilmingiz, iqtidoringiz, salohiyatingiz yetsa, qiling deydi. Lekin bir ishni qilsangiz, 50% amalga oshadi-yu, 50% zararga ketib qolishi mumkin. Bu ishni qilma deydi. Qo'yaver, turaversin deydi. Uni vaqti keladi, muddati keladi, har bir narsani o'zini yetiladigan joyi bor. O'sha yetilganda inshaalloh u o'z o'rniga keladi. Davron Xudoyberganov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Kriptovalyuta haqida ma'lumot bera olasizmi debdilar. Kriptovalyuta haqida ma'lumot berganman, avvalroq bir suhbatlashganmiz. Bu Bitcoin to'g'risida yana boshqa kriptovalyutalar bor. O'sha kriptovalyutalar hozirgi kunda egasi yo'q valyutalar, ya'ni troll pullar. Hozir mavzuimizga aloqador tomoni bor ekan. Kimnikiligini bilmaysiz, kim unga kafolatligini bilmaysiz. Bu kimdir uning kafolatiga, kimdir uni orqasida javobgarligini, mas'uliyatini olmaguncha bu noma'lum pul birligi hisoblanadi. Hozirgi kunda shariat ulamolari buni joiz demaydi. Uzoqroq turish kerak, ehtiyot bo'lish kerak. Ya'ni troll pullar. Xo'p. Ashur Muhammad ibn Mirzajon degan birodarimiz cherkov oldidan o'tayotganda biroz xayolim ketib qoladi. Shayton har xil xayollarni keltiradi. Shundan so'ng darrov kirimi keltiraman. Deyaptilar, keyin qolgani ko'rinmadi menga, nima deyaptilar? Savol ko'rinmadi. U xayolingizga kelgan narsalarni tilingizga chiqarmasangiz va unga amal qilmasangiz, inson inshaalloh javobgar bo'lmaysiz. Bu haqida ham ko'p avval suhbatlarda aytganmiz. Mehrob Ashurov degan birodarimiz trollning trollligini qayerdan bilsak bo'ladi debdilar. Troll bu bugungi kundagi ijtimoiy tarmoqning istilohlariga aloqador. Troll o'zi maxluq degani yaratiq. Ya'ni rot yaratiqlar bo'ladi-yu, simmetriyasi yo'q maxluqlar. Shunaqalarga troll deydi o'zi lug'atda. Bugungi kundagi ijtimoiy tarmoqlarda asl o'zi haqidagi informatsiyasini yashirib, berkitib olib, asosan provokativ mavzular bilan shug'ullanadigan, bu boshqa sohalarda ham shu iloji boricha ajotaj ishlariga, isyon ishlariga targ'ib qiladigan,
odamlarının fikirlerini çalgıtadigan, asıl mavzudan odamlarını başka tomonga burishga urinadigan, shunaqa psixologik asosda yo'naltirish uchun qo'llaniladigan profillarga aytiladi. Trolling deydi. Trolling degani, masalan deylik, biz hozir so'z erkinligi haqida mavzu qilyapmiz. Kirib olib turib, Parpiyev nimaga haydaldi, uni kim haydavordi, sizlar haqini gapirmaysizlarmi deb yozayotgan, asli kimligi noma'lum bo'lgan Abu Falonlar mavzuni chalg'itishga ham xizmat qiladi. Mavzu chalg'isin deydi. Mana shu ham trolling deyiladi shuni. Shundan bilasiz, demak bu troll deysiz. Uni maqsadi, mavzusi haqiqat bo'lmaydi. Uni hijob, ro'mol, soqol xayolida ham yo'q uni aslida. Mavzu shu bo'layotgan mavzuni loyqalash, odamlarning fikrini chalg'itish, odamlarning g'ashiga tegish, mavzu bir chekada qolib ketib, u bilan hamma o'ralashish kerak. Ularni vazifasi shu. Ba'zilari pulga ishlaydi. Pul olinadi, pul ish olib turib shu troll vazifalarini qilib o'tirishadi. Bu hayotda ham bor bunga o'xshagan narsalar. Yangi kafe, restoran ochadiganlar SMM shtatlari bor hozirgi kunda reklama qilib beradi. Shular o'rgatadi. Masalan, yangi bitta kafe ochdingiz, restoran ochdingiz. Restoraningizga mijoz kam kelyapti. Nima qilamiz deydi? Odam to'plashadi. Qarindosh urug'laringizdan har turli odamlarni olib kelib, qo'liga o'zingizni tanishingiz bo'lsa, restoranga o'tkazib qo'yasiz, qolganlarga pul beriladi. Pul berib, restoranga o'tkazib qo'yadida, tashqaridan ketayotgan odam qarasa, gavjum bo'lib turibdi. Odamlarda shunaqa psixologiya bor. Gavjum joyga kerak bo'lmasa ham boradi odam. Mana shunaqa qilib qilishadi. Bu ham trolling shu ham. Odamlarni jalb qilish, boshqa tomonga tortish. Buni shariatda najish deydi, najish. O'zi olmaydi, lekin atrofdagilarni chaqirib, xaridor bunga fikrini keltirish uchun savdolashadi. Katta narxda savdolash, najish bu. Shariatda buni joiz emas, makruh deydi ba'zilar. Trolling ham hayotdagi ko'rinishi, bunga o'xshagan narsalardan shundan bilasiz. Endi ana Abu Ansor bechalarni bloklab qo'ya qolaylik-a. Meni butisimon siz debdi. O'ta sharafli odamlarga o'xshatibdi. Savollar yeshiyo bo'lib qolyapti, ochilmayapti. Katta-katta savol bo'lib kutib qopti. Nodir Ibrohimov, kim bu Ansor debdilar? Hech kim. Xo'p, Musa Mirzahmet birodarim, sariga bergan savolning davomini aytyaptilar.
Ustaz özge yurtta şu payt 2 yıl yursam ayolumga zulüm boladı mı? Ya ki yok mu? Ya ki ruhsat mı? Çünkü ne de istediler. Ben ettim bunu. Ayolingiz razı bulmasa 6 aydan uzak yürseniz zulüm bulur. Ayolunu hakkı paymal kıyken bulasız. 6 aydan uyağı ki ayol ruhsat birse, meyli deyse onda zulüm bulmaydı. Abduvahhab Xolmirzayev degan birodarimiz. Domla ba'zilar Rossiyada vaqtincha nikoh o'qitib yashaydi. Ularga nikoh o'qigan domla qaysi hadisga amal qiladi? O'zboshimchalikmi qilib o'qiydi yoki o'zboshimchalikmi deyaptilar. Vaqtincha nikoh yo'q bizni Ahli Sunna val Jamoada. Shiyalarda bor unday gaplar. Shiyalarning bu gaplari botil. Bu mut'a nikohi, muvaqqat nikoh yo'q. Avval mut'a nikohi bo'lgan. Tabuk g'azotida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buni nasx qilganlar, to'xtatganlar. Mut'a nikohi yo'q. Musofir yurtda yurgan birodarlarimiz shunga o'xshagan ishlarda Allohdan taqvo qilishsin. Juda bu musofir yurtdagi birodarlarimizni yaxshi ko'ramiz. Alloh uchun ularga yaxshilikni ilinamiz, duo qilamiz. Safarda Allohning panohida bo'lishsin va bu yoqdagi ahllariga zulm qilishmasin. 3-4 so'm pul topaman deb shu o'zini yurtida ham topsa bo'ladigan holatni tashab tashqariga ketib boshqa din odamlari qattagi islom aziz bo'lgan, aziz qilgan musulmon odam boshqa din vakillarini axlatxonalarini tozalab, o'sha yerda bu yoqdagi ahli ayollariga, farzandlariga zulm qilib, tarbiyasini tashab qo'yib yurishligi ham joiz emas. To'g'ri emas shu ishlar. Noilojlikdan endi majburlikdan borganlarga biz ta'na ay qila olmaymiz. Hayot, turmush va hayot har kimning boshida har xil narsa bor. Lekin huda behudaga bir oylanib kelay deb ketib, u yoqqa borib, mana bunga o'xshagan shariat harom qilgan muvaqqat nikohlarga aralashib yurganlar noto'g'ri ish qilib yuribdi. Shar'iy nuqtai nazardan ham, ijtimoiy ma'noda ham oilasiga zulm qilyapti, farzandlarining tarbiyasiga zulm qilyapti. Undaylarni ogohlantirish kerak, uyga qaytsin. Inshaalloh Alloh taolo rizqini beradi. Haromga qo'l urmasin. Ya'ni muvaqqat nikoh yo'q shariatda. Sayfuddin Farhod degan birodarimiz. Qori aka, yana bir savol. Oldida yo'lbarsning rasmi bor, futbolkada namoz o'qishlik joizmi? U o'sha haqiqiy rasm, jonliq narsaning, ruhi bor narsaning rasmi bo'lsa, u joiz emas. Unday bilan namoz o'qib bo'lmaydi. Kiyish ham joyimiz yo'q bunaqada. Unday rasmli kiyimlarni. Samandar Akilov degan birodarimiz. Qori aka, sizga jiddiy savolim bor. Muslima qizlarimiz dinlarini saqlash uchun sinovlarga duch kelmoqda. Kelmoqdalar. Hozirgi paytda qanday maslahat bera olasiz, ahli ilmlar? Davom ko'rmayapti. Xo'p, sinov doim bo'lgan, u faqat muslima qizlarimizning boshiga kelgan sinov emas. Musulmon erkaklarimizning ham boshiga kelgan sinov bu. Chunki muslima singillarimiz, opalarimiz, ayollarimiz, qizlarimiz hammasi bu erkaklarni himoyasidagi
ojizalarimiz, ularni diniga amal qilishida, ularni robbilariga itoat qilishida biz ko'makchi bo'lishimiz kerak. Dalda berishimiz kerak, imkon qilib berishimiz, sharoit qilib berishimiz kerak. Buni u qonuniy asosda haqlarimizga to'siq bo'lishligini, noto'g'riligini bilib turibmiz. Unga bu maslahat ba'zilar aytayaptiki, endi nima qilaylik deyapti. Men avval suhbatlarimda aytdim. Hech qachon yechib tashlang bo'ldi, yechib yuravering demaydi musulmon odam. Sabr qilamiz. Haqda turamiz. Zolimlik qilmaymiz. Mazlumlikdan ham ehtiyot bo'lamiz. Imkon bo'lmasa mazlumlikka rozi bo'lamiz. Lekin hargiz Allohga isyon bo'ladigan ishda mahluqqa itoat qilmaymiz. Bilal Shir Aliyev degan birodarimiz, Hazrat Aliga savol nima bo'ldi Telegramdagi Xorim Yahyo evolyutsiya nazariyasi degan deyaptilar. Xorim Yahyo haqida savol berdilar birodarimiz. Xorim Yahyoni yoshligimizda o'qirdik, kitoblarini ko'rardik. Unga tanqid nuqtai nazardan gapirishni eshitib qoldik. Uni kitoblarini o'qisak bo'lmaydimi debdilar. Bo'lmaydi. Xorim Yahyo nomi bilan faoliyat yuritayotgan odamning asl ismi Adnan Oktar. Asli Oktar ismi ham unga tegishli emas. Adnan Arslon o'g'illari aslida. Oktar ismini boshqa joydan olgan bu. Adnan Oktar degan Oktar buni bu hozirgi vaziyatga kelishiga finans qilgan, finans ma'nosida yordam qilgan Oktar Babuna degan odamni faoliyati bilan bog'liq nom. Oktar unga tegishli ya'ni. Adnan Oktar 80-yinchi yillarning oxirlari, o'rtalari 80-90-yinchi yillarda paydo bo'lgan odam. O'sha paytlarda tamomiyla faoliyati masonlikka qarshi kitoblar yozgan. Mason tashkilotlari, mason qurilishlarini tanqid qilib kitoblar yozgan va evolyutsion nazariyaga qarshi kitoblar yozgan. Bu yozgan degan kalimamga qo'shtirnoq ichiga olasiz. O'zi yozmagan ularni, aksariyatiga o'sha Yevropaning magistraturada o'qigan bolalarning ishlari, ilmiy ishlar, shunga o'xshagan narsalarni tarjima qilishib, buni nomidan chiqarishgan. Xorun, Yahyo, ikkita Bani Isroildan chiqqan payg'ambarlar. Xorun alayhissalom bilan Yahyo alayhissalom. Yahyo alayhissalom xristianlardan, ya'ni nasroniylardan bir simga, simvol sifatida olgan buni. Harun yahudiylardan, Musa alayhissalomning birodarlari. Ikkalasini nomi bilan qo'yib kitoblarni tarqatishgan, 100 ga yaqin davlatlarga tarqatishgan, tarjima qilishgan, o'nlab, 20lab tilga tarjima qilishgan, juda katta miqdorda pulga sotilgan. Shu orqali pul ham ishlashgan. Undan tashqari, avval aytdim suhbatlarimda, Oktar Babuna bu psixoterapevt, nevrologiya sohasi bo'yicha Germaniyada o'qigan bola. Bu Turkiyada o'sha jinnixonada praktikan bo'lib ishlab yurgan paytida 99-yilda. Adnan Oktarni, o'sha Xorin Yahyoni Serdar degan bir polis ularda o'sha uglovni rosk bizda uglovni rosk deyiladi, jinoyat qidiruv bo'limini boshliqlardan biri oladi, ya'ni Adnan Oktarni 99-yilda qamaydi. Qamaganda onasi bu jinni o'g'lim, bunga gapiga e'tibor qilmanglar mana deb jinnixonadan spravka olib keladi. Spravka bo'yicha jinnixonaga olib yotqizishadi. Shunda Oktar Babuna bunga qaraydi. Keyin shular o'sha joyda reja tuzishadi. Oktar bu Babunaning dadasi Javat Babuna. Sabotajchilar oilasi deydi ularda. Sabotajchilar oilasi degani ko'rinishi musulmon, tagi zimdan nasroniy bo'lgan oila.
Yahudi bo'lgan oila. Sabotajchi deyiladi ularda. Bu oilalarga aloqador keyin katta-katta yerlari, pullari, mablag'lari bilan yahudiylarga o'sha jinnixonadan xayrixoh bo'lib chiqadi. Adnan Oktar 99-yilgacha yozgan kitoblari tamomila masonlarga qarshi, mason jinoyatchi guruh deb yozilgan kitoblar 99-yildan keyin masonlikni maqtab yo kitob yozishni boshlaydi. Butun dunyoni masonlar boshqarib turadi. Izraelga kim til tekkisa osmonni ustiga qubbasini tushirib qo'yamiz. Shunaqa gaplar boshlanadi. Oktar Babuna 2000-2001-yillarda qon rakiga, oqqon kasalligiga duchor bo'ldim men. Turk xalqi menga yordam bering deb katta kampaniya o'tkazadi. 160 ming odamdan qon yig'ishadi. Avval suhbatlarda nima aytdim, hozir o'rni kelganda yana qaytarib aytayapman. O'sha Xulyo Avshar degan Turkiyada mashhur populyar artist bor. Bu Ibrohim Tatlisas Mavi Masmavi degan ashulasi bor, shu Xulyo Avsharga aytgan. Shu televideniyaga chiqib, ya'ni TRT'ga chiqib, qaysir kanalga chiqib, ATV'ga mi chiqib, yordam beraylik qilib, xuddi biz O'zbekistonda bir katta artist chiqib olib, xalq yordam bersin qilib, shunaqa reklamalarni qilishgan. 160 ming odamdan qon o'rnagi olinib, qon probalar olinib, Amerikaga sotilgan. Sotilgandan keyin 140 ming qon o'rniga yo'qolgan. Bilishmaydi. Qimmat narsa qonni sotishgan. Undan tashqari deydi, hozir bu yana Adnan hozir qo'lga tushdi, olib kirishgan uni. Hozir ba'zilar da'vo qilishicha Amerika u qon o'rnagini olib, turklarning DNKsini o'rganib, ularga qanaqa dori tayyorlash kerak. Nima bersak bularga ko'p ketadi. Buning uchun ham katta bir josuslik operatsiyasi bo'ldi deyishyapti, buni aybini bo'yniga qo'yishyapti. O'ta ketgan xoin odamlardan, pul uchun hamma narsani qiladigan odamlardan A9 degan kanal ochib olgan edi. A9 milliard atrofida puli bor deyishdi, hozir qo'lga tushganda hamma narsasini hajiz qildi. Turk davlati muzlatib hamma banklardagi pullari yo, yer, bu ofislari hammasini tortib olib qo'ydi davlat. O'zi chiqardi. Endi boshqa tashqari, masalan men ijtimoiy tarmoqlarda ham buni kuzatdim. A9 kanaliga o'sha manekin qizlarni, ya'ni ko'zini, qoshini bo'yab, botoks qilib olib chiqib, o'zicha dindan gapiradi, lekin asosan boylarni fuhish uchun, fohishalik uchun reklamaga olib chiqib qo'ygan qizlarni. Shaxsiy hayotida kimga shunaqangi fohishalar kerak bo'lsa, joy qilib berib, pulini olib, televizorda dindor ko'rinadi gapidan. Lekin asosan fohishalarga qo'shmachilik qilib, shu ish bilan faoliyat yuritganligi ma'lum bo'ldi. Ko'p bunga men juda ma'lumotim ko'p edi, hozir shu kifoya qiladi deb o'ylayman. Islom Buvamatov degan birodarimiz, ustoz, to'yxonalarni bezatish, ya'ni оформление qilib pul topish shubhali emasmi debdilar? Bezak ishlari unaqa shubhali emas, haromga shubhasi ma'nosida gap yo'q inshaalloh, chunki to'yxonaga siz bezak qilyapsiz. Bezaklaringiz halol, to'y u halol to'y. Ya'ni sizni qilayotgan ishingizga harom aralashmaydi. To'y to'yxonaga qilyapsiz, inshaalloh u joiz ishlardan. Timur Rocky degan birodamiz. Musulmonlar qachon birlashadi ustoz debdilar. Musulmonlar o'zi bir. Qachon bu musulmonlarning ichidan ixtilofni qo'zg'aydiganlar to'xtaydi? Mana shu savolga
javob topsak, inshaalloh nusrat ham keladi shunda. Musulmonlarning ichida o'zini noloyiq bo'lib, o'ziga o'zi vazifa yuklab olayotgan odamlar eng ko'p musulmonlarga zarar berayotgan odamlar. Shularni Alloh taolo o'zi insofga keltirsin. Sayyidjon Tursunov degan birodarimiz, Abror Muxtor, nimaga salafiy hizbiy jamoatidagi bollarni g'ibat qilyapsiz debdilar. G'ibat qilmayapman, ochiqcha gapiryapman. Bu gaplarimni ular eshityapti. Aksarlari eshitadi, bo'lmasa keyin ham eshitishadi. Bu g'ibat emas. Ikkita odam o'tirib olib turib, yo'q odamni aybini aytmayapmiz. Biz ummatni ogohlantirib, ular qilayotgan ishdan insonlarga musulmon birodarlarimizga ogohlik da'vatini qilyapmiz. Ogoh bo'ling, islomga ummatga zarar berayotgan odamlar bular deyapmiz. Deyapmiz. O'zi yo'q odamlar haqida gapirishlikda 8 ta o'rinda ijozat bor. O'sha ijozatlardan bittasidan foydalanyapmiz. Ahli bid'at, shariatga zarari tegayotgan odamlardan ogohlantirish g'ibat bo'lmaydi. Ahli bid'atlar ular qilayotgan ishlarida musulmonlar uchun zarar. Shu mustaqil bo'lganimizdan to bugunga qadar faqat musulmonlarga zarar yetkazdi bular. Bitta namoz kitobini yozib ummatga taqdim qilgani yo'q. Bitta bu ummat uchun quduq qazib suv chiqarib bergani yo'q. Bu ummatning yo'liga bitta ko'prik qurib bergani yo'q. Bu ummatning yo'li tekis bo'lsin deb 10 metr joyni asfalt qilib bergani yo'q bular. Ikkita daraxt ekib bergani yo'q. Ikkita bitta masjid qurib bergani yo'q. Madrasa qurib bergani yo'q. Faqat ixtilof qilishdi, varaqa tarqatishdi, musulmonlarni qamalishiga zamin tayyorlab berishdi, musulmonlar radikal bo'ladi degan tushunchalarni kuchaytirish uchun juda katta xizmat qilishdi lekin. Bu tomondan ham e'tirof qilib qo'yaylik. Sayyidjon Tursunov. Ha, bu ishni qilishdi lekin. Salafiy hizbiy birodarlarimiz qotirib tashlashdi. Bu ishda bularga teng keladigani bo'lgani yo'q lekin. Ixtilofni yomon qo'zg'ab qo'yishar ekan lekin. Qoyil qoldi hamma. Hali ham tugamayapti bularning ixtilof qo'zg'agan ixtilofi. Alloh taolo inson bersin. Bobur Yusupov degan birodarimiz, assalomu alaykum. Davlat auksiondan sotib olinadigan narsalar halol bo'ladimi? Auksionda davlatga qarzdorlar narsasi sotiladi. Shu tariqa qarz qoplanadi, deyaptilar. Auksionda sotiladigan narsalar musodara qilingan narsalarning egasi yo'q, uni sotib olib bo'lmaydi. Lekin egasi boru, lekin qarzini to'lolmayapti. U egasini o'zi auksionda ishtirok etib sotyapti. Egasi o'zi sotyapti. Yoki davlat egasining nomidan sotyapti. Buni o'rganib chiqish kerak. Agar xuddi shunday bo'ladigan bo'lsa, qarzini to'latishlik uchun uni mulkini olib sotishlikka davlatning haqqi bor. Va bu joiz bo'ladi sotib olish. Lekin musodara qilingan egasi ma'lum emas, noma'lum bo'lgan mulklarni sotib olishlikda shariat joiz demaydi.
Bobur Xolov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, qabrga mayda toshlarni tasbihdan o'tkazib, murda bilan qo'shib ko'msa nima bo'ladi debdilar. Hech narsa bo'lmaydi. Hech qanday aloqasi yo'q. Ravshan bin Muhammad Kamilov birodarimiz, ustam Lozan shartnomasi haqida aytsangiz debdilar. Lozan shartnomasi 1924-yil, 23-yilda Ismat Inuniy boshchiligidagi guruh bilan tuzilgan 100 yillik shartnoma. Bu shartnoma o'sha 2023-yilda tugaydi. 100 yillik shartnoma tugashi bilan Turkiyaga juda katta huquqlar qaytib keladi. Yani. Turkiya xilofati ag'darilgandan keyin katta jang bo'lgan, o'sha ularda qurtulish savashi deydi. Millat mustamlakadan qutulish uchun jangga kirgan. 14-13 yoshli bolalar qurol olib jangga kirgan. Angliya bilan urushishgan. O'sha urush paytida Otaturk bu turk millatiga rahbarlik qilgan. O'shaning uchun Otaturkni bu ma'noda yutuqlari bor. O'shaning uchun Otaturkni millatni mustamlakadan asrab qolgan sifatida turklarning otasi deyiladi. Mustafa Kamol Otaturk deydi. Turklarning otasi ma'nosida. Ismat Inuniy bu Otaturkdan keyin taxtga o'tirgan, ya'ni Turkiyani parlamentida CHP partiyasini bosh makoni hisoblangan. Shu tuzadi shartnomani. Shartnomada juda ko'p xiyonatlarga qo'l qo'yib yuborgan deyiladi. Ismat Inuniy juda bahsli odam. Otaturkni shogirdi bo'lgan, yonida yurgan, quroldoshi bo'lgan. Lekin Otaturk bilan oxirgi paytlarda qattiq sammanga borib qolgan. Otaturk vafot topgandan keyin turk lirasiga o'zini rasmini bostirgan, Otaturk rasmini oldirib tashab, Ismat Inuniy o'zini rasmini bostirgan. 41-42 yillar, vallohu alam, yo 45 yillar, yo 46 yillar shu urush arafasida bu Ismat Inuniyni gapirishim Lozan shartnomasidagi ishtirokchi bo'lganligi uchun bilish kerak. Nimalarga qo'l qo'ygan bo'lishi mumkinligini bilib olaverasiz shundan. Ozarbayjondan 152 yaqin odam urush tugagan, nemislar mag'lub bo'lgan, qochib Turkiyaga sig'inishadi. Ya'ni Turkiyaga multajiy maqomida kirishadi. Kirganda Stalin Ismat Inuniydan o'sha multajiylarni so'raydi. Menga ber deydi. Stalin bilan yaxshi bo'laman deb Ismat Inuniy ozarbayjonlik turk, ya'ni Ozarbayjon ham turk millatiga tegishli, u ham turk ozarlar, ya'ni turkiy tilda gaplashadigan xalq. Shularni ateist dahriy bo'lgan Stalinga berib yuboradi 152 yaqin odamni. Bir odam, trik u odam Ismat Inuniyni oldiga kirdim dedi. O'sha paytda deydi, yangi universitetni bitirgan paytim, yosh yigitman, Ismat Inuniy bilan ko'rishishim kerak deb kirdim. Kirganda aytdimki, bu xalqda shunday gap yuribdi, siz haqsizga tuhmat qilishyapti, Ismat bey. Nimaga, qanaqa nima tuhmat qilishyapti? Bu ozarbayjonlik multajiylarni Stalinga berib yuboryapti deb xalqning ichida shunaqa tuhmat tarqab yuribdi. Siz berib yubormaysiz-a, deydi. Deganda, o sen kimsan, nima deyapsan menga, kim kirgizdi buni meni oldimga, siyosatga aralashma, davlat ishi bu, deb oldidan meni quvib haydadi, deydi. Juda shu kin saqlaydigan, ichida adovat saqlaydigan odam edi. To o'lguncha men bilan keyin qattiq anaqa qil adovatlashdi. Orqasidan odamlarga tayinladi, menga juda ko'p zarar yetkazdi. Lekin berwordi, deydi. Endi uni oborayotgan askarlar, askarlarni o'zidan katta kitoblar yozilgan bu. Yig'latadigan voqea. Ozarlar, musulmonlar
turklarni askarlarga aytarkanki yo'lda: "Ey sizlar meni otinglar, meni sizlar otinglar. Musulmonlar qo'lida o'la qolaylik, kofirning qo'lida o'lmaylik borib." deb bizga yalindi deydi. Yo'lda ketyapmiz deydi. Keyin o'sha ayollar qo'lidagi bilaguzugini, sirg'asini, uzuklarni chiqarib, "Ma buni ol, qizingga berasan, ayolingga berasan." "Bu kofirlarga bormasin." deb bizga berdi deydi. 6tami 7ta askar olib borgan 100 ga yaqin odamlarni, multajiylarni. Olib borib chegaraga keldik deydi askar. Keldik, qarasak u yoqda ateistlar, shu SSR Rossiyani Stalinni askarlari. O'zini dindoshini bergani kelgan. Keyin telefon qildim deydi askar. "Rostdan beraylikmi? Chegarada qurol bilan turishibdi. Hozir bersak olib otishar ekan bular. Sutam qo'tirmaydi bular menimcha." Desa, "Ha, ber, ber" deyapti deydi u yoqdan Ismat Inuniyni buyrug'i bilan. Berishadi, shundoq chegaradan o'tkazishib, hammasini tizzasiga o'tkazib otib tashlashadi. Shunda askarlarning ko'zini o'ngida. Askarlarning boshlig'i o'zimizni otib o'ldirgan o'sha narsaga chidolmasdan. Islom ummatiga shunaqangi xiyonat qilganlar bo'ldi tarixda. Ismat Inuniy shu ishni qilgan. O'sha Lozan shartnomasini imzolaganlardan bittasi shu. Shu jamoani ichida shu bo'lgan. Ko'p ishlar bo'lgan, endi unga alohida to'xtalib o'tirish shart emas. Allah najot bersin. Ba'zi savollar ko'rinmay qolishi mumkin. Ba'zilarini qisqaroq bo'lsa javob berib ketyapman, ba'zilarga to'xtalayapman. Javob bera olmay qolganlarimga imkon topganimda ba'zilarga yozmay ham javob beraman inshaalloh. Chunki bu jonli muloqotdan chiqib yana qaytib kirganda savollar hammasi ro'yxatda turadi. Inshaalloh xotirjam bergan savolingizdan inshaalloh bilganimcha javob olasiz. Shunga noumidlikka tushmaylik. Abbosbek Po'latov degan birodarimiz mazi bilan vadi ichki kiyimga teksa namoz o'qisa bo'ladimi deyaptilar. Mazi bilan vadi ichki kiyimga teksa va ularning miqdori o'sha ho'llik ma'nosida kaft kengligidan ko'p bo'lsa namozni man qiladi. Kaft kengligicha bo'lsa uzrlik bo'ladi. Taqvo yuzasidan oz bo'lsa-da yuvib tashagan afzal, quruq bo'lsa ishqalab tashash bilan kifoya qiladi. Baxtiyor Odilov degan birodarimiz: "Ustoz, tarmoqli marketing joizmi?" Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Tarmoqli marketing to'g'risida suhbat qilganmiz alohida. At-tasviqu shabaki deb qidirib ko'rasiz yoki Telegram kanalimizda bo'lsa kerak, birodarlarimiz bor, balki linkini beringlar, eshitib ko'rasiz. O'sha joyda to'xtalganmiz. Astoydil hammasini bitta-bitta aytib chiqqanmiz. Ya'ni joiz emas marketing, bunaqa marketinglar. Ya'ni shabakaviy tarmoqli sistemalarda shubha ko'p.
Ravshan Botirov, masallar bu Yahudiler mi dediler? Yok, masallar Yahudilerinin tüzgen teşkilatlardan biri. Teşkilat bu. Yeryüzüde birkaç azası var. Masonlik azaları dini, kaysi dinde buluşluğu muhimmez. Masonlikke ben Müslümanman dibim azab bugünler var. Hristiyanlar içinde azab bugünler var. Hatta Papa'nın masonlarla alakası var deyişedi. Bu gaplar ko'p. Masonlik bu dinmez teşkilat. Qo'pol qilib aytganda uyushgan jinoyatchilik guruhi. Katta kuchga ega, katta pulga ega, juda ko'p faoliyati bor. Har xil nomlar bilan chiqishadi. Illuminatorlar ham deyiladi. Bularning bir shabakalari bor, shobalari. Bularda din birlamchi emas, siyosiy o'yinlar birlamchi. Butun dunyo musulmon ulamolari kengashi, lajnalari masonlikka a'zo bo'lishlikni kufr deyishgan. Joiz emas. Akbarov Abdulaziz degan birodarimiz, ustoz Xorun Yahyo Qur'ondan gapiradiku debdilar. Gapirmaydi. Xorun Yahyo nomi bilan faoliyat yuritgan Adnan Uktar arab tilini bilmaydi. Qur'ondan bir oyat o'qishni bilmaydi. Unaqa ilmiy saviyasi yo'q. Islom ta'limotini hech joyda o'qimagan. Uni atrofida jamoa bo'lishib proyekt sifatida olib chiqishdi. Cho'kdi u proyekt. Va bu yana bir narsa qo'shimcha qilaylik Akbarov Abdulaziz birodarimizga. Qur'ondan gapirsa haq bo'lavermaydi hamma ham. Qur'ondan gapirgan har doim haq bo'lavermaydi. Qur'ondan keltirib nasroniylar, bu Iyagova shohidlari Qur'on oyatlaridan keltirib nasroniylikka da'vat qilib yurishibdi. Shuning uchun din nozik mavzu, unda ustoz tutish kerak, ulamolarga ma'lum, ustozi ma'lum odamlarga, ya'ni ishonchli bo'lgan ummat qabul qilgan, ummatga xizmati bo'lgan, mehnati bo'lgan silsilasi bor ulamolar orqali dinni o'rganish kerak, ularga ergashish kerak. Qur'ondan gapirayotgan har bir odamga ergashaman desangiz, juda ko'p joyda qoqilasiz. Alisher Umarov, birjada auksionda qatnashchi domla debdilar. Birjalarda auksionda qatnashish bo'laveradi. Halol mol, halol pul bilan uni sotib olib qilsa bo'laveradi. Auksionni shartiga qarash kerak, shariatga muvofiq shartlar bo'ladi. Ribo, harom, yolg'onlar aralashmasa bo'ldi. Ay poşa degan singlimiz aytibdilar, ustoz Qur'on mo'jizalar haqida suhbat qilsangiz debdilar. Inshaalloh rejamizda rejamizga kiritamiz. Jalol al-Buxoriy degan birodarimiz, tuyaning suti va bavli, ya'ni siydigi qanchalik insonga foyda yo zarari bor? Qur'on yo hadislarda kelganmi debdilar. Imom Buxoriyda hadis bor.
payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga urayqinlik, ba'zi urayqin degan qabilani odamlardan ba'zilari kelib musulmon bo'ldik deyishadi. Madinada bir fursat dam olib turishganda ularni qorni shisha boshlaydi. Kasal bo'lishadi, o'zlarini behalovat sezib, qorinlari isha boshlaydi. Shu tahminim, meni tahminim bo'yicha jigar kasaliga o'xshagan, jigari ishadigan, serroz kasaliga o'xshagan kasal. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sadaqa tuyalariga tuyalari boqiladigan joyga jo'natadilar. Aytadilarki, o'sha joyga boringlar. Sadaqa tuyalaridan sutini sog'ib, bavliga qo'shib ichinglar, yaxshi bo'lasizlar deb chiqarib yuboradilar. Ular borishadi, o'sha Rasululloh sallallohu alayhi vasallam tavsiya qilgan ishni qilishadi. O'sha tabiblari shu qilib beradi uni. Qanchaga qancha qo'shishligi shu ma'noda. Dori, ya'ni dori tayyorlab ichishlikka tavsiya. Borib ular ichib tuzalgandan keyin tuya boshini, ya'ni o'sha tuyalarga qarab turadigan sahobaning oilalarini o'ldirib, o'zlari tuyalarini olib qochib ketishadi o'g'irlab. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam askar jo'natadilar, ularni ushlab kelishadi, ularni qatl qiladilar. Mana shu hadis bor. Shu hadisni inkor qiladigan besunnatlar, mana hadisni ahvoli, tuyaning bavlini halol sanab musulmonlar liqillatib ichib yuribdi deb tuhmat qilib yuribdi musulmonlarga. Bu tuhmatni u ota bobolari qilib kelgan bu besunnatlarni, bugungilari ham o'shalardan ko'chirib qilyapti. Vaholanki bu hadisning birorta matnida, hadisni o'zini ko'rsatsangiz, tuyaning bavlini olib liqillatib ich degan joyi yo'q. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'z davrlaridagi o'sha madaniy, o'sha ilmiy saviyada tabiblar amal qilib kelayotgan ishga buyurganlar. U tabiblar tuyaning bavli bilan sutini aralashtirib, jigari kasal odamga berishardi, tuzalardi. O'sha ishga ro'baro qildilar. Bizi hanafiylarda tuyaning bavlini harom deyiladi. U hadisdagi ma'no nima deyilsa, hadisdagi ma'no zarurat yuzasidan. Boshqa davo yo'q. Boshqa davo yo'q. Tabiblar u kasallarga boshqa davoni topa olishmaganligi uchun o'sha tuyani suti bilan o'sha bavlini aralashtirib ichishlik retsepti bor edi. Shu retseptni tavsiya qilsa bo'ladi. Balki zarurat yuzasidan odam och bo'lsa, o'lar holatda bo'lsa, cho'chqa muboh bo'ladi unga. To o'shani yeb o'zini o'nglab olguncha. Bo'ladimi? Bo'ladi. Xuddi shunaqa deydi bizni hanafiylar. Bu hadisdagi matn va matnning umumiy ma'nosi shu. Bu sunnatni inkor qilayotgan besunnatlar da'vo qilganidek tuyaning bavlini kurushkaga qo'yib olib ich demaganlar Rasululloh. Aldashyapti ular. Ular xuddi mana bu provokatorlarni uslubini qilishadi. Hadislarni yomonotlik qilishlik uchun bu ishlarni qilishadi. Unda gap yo'q. Tuyaning bavlini sutiga qo'shib ichishlik mavzusi, uning ma'lum bir miqdoriga qancha qo'shishligi bu tabiblarning ishi. Har qanday odam borib xohlagan tuyadan sut olib bavlini qo'shib ichishlikka haqqi yo'q. Tabib uni mutaxassislari bor. Shu orqali qilinadi uni. Bu hadisdagi matn. Endi tibbiyot ma'nosida tibbiy sohada Ibn Sino, Abu Ali ibn Sino rahimahullohni butun dunyo tan oladi tibbiy ma'noda. Al-Qonun fit-tib degan kitobi bor u kishini. Tib qonunlari. Tibga tegishli qonunlar degani o'zi. Tibning qonuniyatlarini yozgan kitob bo'lib. Unda bir qancha bo'limlarni keltirgan va o'sha bo'limlar ichida bavullarni kriteriyalari, qanchasi qancha mikrobi bor, nima zarari bor, nima foydalansa bo'ladi, shularni keltirganda najif degan tuyaning bavli eng foydali bavul deb yozgan tib qonunlarida. Butun dunyo tan olgan tibbiyot sohasidagi gap bu. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislari tibbiyotni o'qimaganlar, kitob o'qimaganlar, yozishni bilmaydilar, ya'ni yozish
qobiliyat, ya'ni yozish tajribasidan o'tmaganlar, lekin kasalga qaysi dori davoligiga ishora qilib aytyaptilar, tuzalyapti kasal. Ibn Sino aytyaptiki, o'sha falon tuyaning bavli eng foydali bavul deyapti. Uni falon narsaga qo'shsa, falon sutiga qo'shsa, falon kasalga davo deyapti. Endi o'sha besunnatlar, sunnatni inkor qiladigan, faqat Qur'onga amal qilamiz degan yolg'on da'voni ko'tarib chiqayotganlar Yevropaga havas qilishadi. Musulmonlar orqada qolib ketdi, Yevropa rivojlanib ketgan, biz Yevropaga ergashishimiz kerak, Yevropacha hayot qilishimiz kerak deydi. Yevropa o'zining najasini o'zi yeb yotibdi. Unga indamaydi bular. Ularni ha madaniyatli odamlar deydi. Islomdan xato topaman, hadisdan xato topaman deb matnlarni buzib bulg'ab o'zlarining tushunchasini tiqishtiradi. Yevropada Luwak degan kofe bor. Kofe Luwak. Eng qimmat kofe, bitta chashkasi $50 turadi. Kichkina chashkasi. Luwak. Luwak bu Indoneziyaning itini nomi. Indoneziyada bir it turi bor, o'sha itni Luwak deyiladi. O'sha Luwakka kofe yedirtiradi. Kofeni yegandan keyin u Luwak kofeni orqasidan chiqaradi. Najas. O'sha najasini olib qaytadan ishlab kofe qilib ichiladi. Yevropada eng qimmat kofe. Besunnatlar ularni indamaydi. Starbucksni shunday kofe turlari bor. Ular filga yedirib, filning najosatidan chiqqan kofeni qayta ishlab kofe qiladi. Starbucks kofelari. Hammasi emas, shunaqa alohida bu nima deydi ularda? Elita sinf uchun tayyorlaydi. Bizning Qur'on hadislarimizda bir hadisga inkor qiladiganlar, tuyaning sutini, siydigini ga qo'shib icharkan musulmonlar deb ta'na qiladiganlar, bu bizning fiqhimizdan mutlaq uzoq odamlar. Bizning fiqhda Hanafilarda harom tuyaning bavli. Illa zarurat yuzasidan o'lim halokati bo'lish ehtimoli bo'lganda ijozat beradi. Mutlaq hamma narsa bu sizga joiz bo'ladi. Ad-darurat tubihul mahzurat qoidamiz bor. Zaruratlar man qilingan narsalarni muboh qiladi. Deydi, demak bu Qur'oni Karimda emas, hadis sharifda Imom Buxoriyni matnlarida kelgan va ma'nosi dalolatlari shulardan iborat. Ikrom Ikromov degan birodarimiz, kiyim savdosida foydaning miqdori bormi? Savdoda foydaning falon miqdori degan majburiy lozimiyat yo'q. 1 so'mga olgan narsangizni 1000 so'mga sotishga haqqingiz bor. 1000 so'mga olgan narsangizni 100 mingga sotishga haqqingiz bor, faqat yolg'on gapirmaslik sharti bilan. Molingiz, mulkingiz halol bo'lish kerak va sotayotgan narsangizda yolg'on gapirmasligingiz kerak. O'zi 90 mingga oldim, menga 1000 so'm qoladi, 91 ming bering deb o'zi 80 ming qo'yib olib yolg'on gapirmaslik kerak. Rost gapirib yoki so'ragan odamga qancha olganligi, qanchaga olganligingizni aytmaslikka haqqingiz bor. Narxi shu, olsang shu. Men shu narxga sotmoqchiman deyishga haqqingiz bor. Lekin bu majburiyat yo'q, bunaqa falon foizni qo'ygin deyishga degandan tashqari ulamolar insof qilsin deydi. Umumiy xarajatlarni chiqarib tashaganda 10% qo'ysin degan ba'zilar, 20% qo'ysin deydi. Bunga o'xshagan narsalarda insonning ixtiyori, holati, sharoitiga qaraydi. Savdogar odam mart bo'ladi, savdogar odam pul ko'rgan odam bo'ladi. Holatga qarab kim olyapti? Boyroq odam bo'lsa, foydaliroq undan foydalansin. Kambag'alroq odam bo'lsa, iloji bo'lsa o'zining narxiga, iloji bo'lsa zarariga bo'lsa ham biroz kambag'allik foydalantirib yorsin. Bu savdogarning vijdoni, savdogarning o'zini hamiyatiga qolgan narsa. Mutlaq shariat bayda bayni halol qilganda bunaqa shartlarni qo'ymagan. Qur'oni Karimda Alloh taolo aytadi, a'udubillahi minash shaytonir rojim.
وَأَحَلَّ اللّٰهُ الْبَيْعَ وَحَرَّمَ الرِّبَى Allah Teala bayni, savdanı halal kıldı. Bu mutlak bu. Mülkünüz halal bulsa, yolgon aralaşmasa, savda halal, savdalaşasız. 1000 som deysiz, o 500 som deydi, yo 800 birin deydi, 750 bir hemen bol sattım. Ozu 10 somga ogansız. 740 som koyduyiz. Yolgon gapirmadiyiz. Aldı mı? Aldı. Ya bol sotavarız. Sizde hiç kim bu manada tana kılışki hakkı yok. İnsaf o insanlı özünü diyanatıge bağlı uyuyor. Assalamu aleyküm ustaz. Gani degen isimini koysa boladı mı? Aldığından rahmet dediler. Gani bu behacat degeni. Bizde bayge işletiledi. Uzu behacat degeni. Gani. Allah subhanahu wa ta'ala'nın sıfatlarından bir sıfat. Aldığı Abdul kelimesini koyuş gerek. Abdul gani bulsa çırali isim boladı inşallah. Abror Muhammad o'g'li degan birodarimiz yozibdilar. YouTube'da 666 raqamiga urg'u bergan videoni ko'rdim. Bu yahudiylar raqami bo'ladimi debdilar? Yo'q. Raqamlar hammasi arabiy raqamlar biz ishlatayotganlar. 666 bu shaytonni kodi deydi. Masonlarda, satanistlarda shunga o'xshagan tushunchalar bor. O'zi 6 kalimasi kof harfiga o'xshaydi. Arab tilida kof harfiga. Kofda bundoq belgisi bo'ladi. Bundoq qilingan qo'shilganda 6 ga o'xshaydi. U kofir degani, ya'ni Dajjalning peshanasida 3ta 6 bo'ladi degan tushuncha bor. Yahudiylarning tushunchalarida bor. Dajjalning peshonasida 3ta 6 bo'ladi deydi. Bizni shariat ulamolarimiz hadis shariflarda kelgan dalillarga ko'ra Dajjalning peshonasida kof harfi bo'ladi degan tushuncha ham bor. Bunga o'xshagan narsalar bor, lekin bunaqangi fantaziyalarga, bunaqangi illuminatorlik mavzulariga ko'p kirishmaslik kerak. Bundan ko'ra YouTube'da iloji boricha islomga, musulmonlarga tegishli ma'lumotlarni ko'proq ko'ring. Vaqtingiz ham, pulingiz ham yaxshilikka sarf bo'lsin. Muhriddin Qarchiboyev degan birodarimiz. Ustod Adijonning Shahrixonida Hasan domla degan tabibning kimligini bildingiz, bilmadingizmi deyaptilar. E'tiqodga zarar tegishi mumkinmi degan ma'no so'rayaptilar. U odam haqida men bilmadim. Ba'zilar ekstrasens deyapti, qo'llarini tegizib davolayman, undan-mundo deyapti deydi. Ba'zilar Qur'on o'qib davolaydi deyapti. Ba'zilar aytayapti, Yosinni o'qir ekan tajvid yo'q deyapti. Shu tabiblar tabibligini qilib ilmiy asosga amal qilsa-da o'zini Qur'onga amal qilayotgandek ko'rsatib odamlarni aldamasa-da men bilmayman uni u odamni. Ravshan Botirov degan birodarimiz. Jon saqlab qolish uchun haqni gapirmaslik joizmi? Ularni soqov shaytonlar deb nomlash qanchalik to'g'ri? Noto'g'ri. Bu haqni gapirish o'rni va haqni gapirgandagi natijaga qaraladi. Qadimdan barcha salaf ulamolarimizdan bo'lsin, boshqa xalaf ulamolarimizdan bo'lsin, boshlariga musibat kelgan. Islom ulamolarining boshlariga musibat kelganda holatga, maqomga qarab ba'zi ulamolar ta'riz yo'li bilan aytgan gaplarini ikki xil ma'noda tushunadigan qilib chiqib ketganlar. Imom Shofiy rahimahullohni chaqirishib, Qur'on maxluqmi deb so'rashgan. Yo'q, maxluq emas desa, qamaladi, jazolanadi, azob ko'radi. O kişi kollarını korsatıp kollarını. Tavrat, Zabur, İncil, Kur'an şu törttesi
mahluk deydiler. O soruyetken adam Kur'an'ın mahluk didirişi mecburlaydıgan siyasetçi zalim adam. Diğerler de bu tekete uğrayın dedi. Çıkıp etediler. Gepki cüda üstü bu geldiler. İmam Şafii hiç kaçan yengelime geldiler. Kim bilen bahslaşsalar mazasını kaçırıp koyarkenler. Hatta Mısır'da bahsde yenge olmasından İmam Şafii'ni vurup kavurgalarını sındırıp uyuşadı. Ketkenlerden keyin buldu ketip cahilerine eğitip aldılar. Keyin atraftakiler dedi ki İmam Şafii sizlerini baplap gitti dedi. Helmeyi baplaydı. O Kur'an, Zabur, Tavrat, İncil bu törttesi hepsi mahluk deyip kulunu mahluk deyip gitti o. Kur'an'ın aitkeni yok bu dedi. Bana bana şu törttesi deyip kulunu törttesini mahluk deyip gitti o. Kopal kılıp aitken de sizlerini doh kıldı dedi de bugün gitilbine aitken de. Tarih kılışken. İbrahim aleyhissalatu vesselam Mısır'a kegellere de şey Mısır'daki zalim padişah İbrahim aleyhissalatu vesselam'ın ayollerini ota güzel ayol bu geller. O hatun bozarken o İbrahim aleyhissalam bekitip yürürkenler daim hiç kim görmesin deyip. Lekin tarif getip koyan çakırıp şu ayollerine tekecalık kımakçı bugün. Şimdi İbrahim aleyhisselam'a kadar bu ayol kim buladı sanki dedi. Ayolum deseler öldürdü İbrahim aleyhisselam'a. Ne dediler? Singlim dediler. İbrahim aleyhisselam dindeki birader manasında singlim dediler. Dindeki dindaş singlim dediler. O nasabdaki singli deyip düşünge. Yani akasiyken deyip indemegen, tegmegen İbrahim Aleyhisselam'a. Tarih kigenler, öldürüşünü bilip durup hakkına aitmegenler. Tarih söz oyunu kigenler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abu Bakır bilen birge hicret kılıp ketiyetkenleri de o zatının başlarına 100 tüye tikilgen. Arap'ın en bahadır çavandazları Resulullah'ın ortlarından çüşken. Etraftaki hemmege ilan kılınken. Hemme kabile Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın yok triklerine yok ki vefat topken haletlerine 100 tüye ilincide Resulullah'ın ortlarından çüşken. Köpçük tanımaydı, kursa tanımaydı. Lekin Kureyş'ten iki kişi kaçıp gidiyordu. Üçleyimiz deyip kıdır yürüyüşüptü. Buradaki barışkarları da Uşa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'ni ortlarına düşken Uşa'nın hangi komandallardan bittesi kayırdan sizler min ayna antum deydi. Kayırdan sizler degende minel ma deydiler Peygamber aleyhisselam. Sudan biz deydiler. Su degen kabile baraken Uşa atrafta. Ha bizge Kureyşliler kere gidi deyip onlarla indeme ötüp yetişedi. Şimdi Abu Bakır Sıddık soruyordular. Biz Kureyş'ten miz ki degende biz biz Sudan biz deyirler. Hemme Sudan yararken deyirler. Peygamber aleyhisselam yaratılışki işareti geldiler. Onlar kabileni düşünüp gitken. Tariz bu. Yapırladı, manası ikil düşünürler. Bu caiz bu. Daim işletiş caizmez. Zaruret yüzdesi caiz. Caiz zaruret yüzdesinden. Hadrata İmam Abu Hanife radıyallahu anhunu aldılar ki havariciler kirgen. Kılıçlar bilen, neyzeler bilen kirip imamı öldüremiz deyip kirişken. Kirip ey şeyh bu dininden kayıt deyişken. Havariçlerinin tabiatı malum. İttik adam çişleşedi. Gepleriyem, savallarıyem şuna kabul edin. Ey şeyh, dininden kayıt. Degende o kişi ayet ediler ki ben sizlerine dinilerden kayıttım dediler. Şu hem söz oyunu buladı.
so'z o'yini, ya'ni xavorijilikdan men tavba qildim dedilar. Men o'zimni dinimdan emas, sizlarning xavorijilik dininglardan tavba qildim deb o'z so'z o'yini ta'rif qiladilar. Xavorijlar bo'lmasa u gapni bunaqa burmasalar, to'g'ridan to'g'ri ularga haqni gapiramanman desalar o'ldirishadi. Ularga farqi yo'q. Alini o'ldirgan zotlar. Abu Hanifani o'ldirmaydimi? O'ldiradi. Bu mavzularda sodda bo'lmasligimiz kerak. Haqni aytishim kerak ekan deb bir marta qichqirib so'yilib ketaveradigan xoroz bo'lmasligimiz kerak. Ummatga ko'proq manfaati yetadigan ishlarga bosh qo'shishimiz kerak. Muhammad Said degan birodarimiz, qora aka, rumol o'rashlik farmi mustahabmi? Aniq javob bersangiz. Yangi musulmon bo'lganmi deymanda shu odamlar? Yoki bizdan shu hijobni farz emas deyishimizni orzu qilarmikan shu odamlar? Yoki rostdan bilmayotgan bo'lsangiz, ro'mol hijob farz. Ro'molni materiali emas, ro'mol o'zi bu ro'mol oddiy. Lekin ayol kishi satr avratni qilishligi farz. Ya'ni avrat deb aytilgan joylarni bekitish farz. Yuzi avrat hisoblanmaydi. Ikkita qo'li, kaftdan buyog'i, oyog'i avrat hisoblanmaydi. Buni ham ba'zilar ixtilofi bor namozda deydi bosh. Deydi, lekin shu satr avrat farz. Muhammad Said birodarim. Yangi endi ataychi chay qilib islomni o'rganayotgan bo'lsangiz, buni yaxshilab quloqingizga quyib oling. Ayollaringiz bo'lsa, qizingiz bo'lsa, ayolingiz, opangiz, singlingiz bo'lsa, ularga buni yetkazing, yaxshilik bilan, nasihat bilan sharoit qilib bering, ular ham o'rassin. Troll bo'lsangiz battar bo'ling. Bizdan noto'g'ri gap kutayotgan bo'lsangiz, ajab bo'lsin. Bizdan noto'g'ri gap ola olmadingiz. O'rganingiz tuzuk. Azizxon Abdullayev, turklar tarixini yaxshi bilasiz, turk tarixini ko'p o'qiganmisiz debdilar. Ko'p narsa ozmas o'qiganmiz. Muhammad Said, savolga javob bering debdilar. 3 martalab javob berdim mana sizga. Birodarlar, endi sal vaqtam kech bo'lib qoldi. Muhammad Said, 666 qonun kiritildi-ku, bu nima bo'ladi? Ustoz debdilar. Bu kishi rostdan ataychi chay qilganlardan emas ekanda. Xo'p, Najma Najma degan singlimiz avvalroq hozir kirgan ekanlar efirga savol bergandilar. Kapalak to'g'risida qizlari savol bergan ekan, kapalakning suratini chizsa bo'ladimi deb. Surat chizish ma'nosi ruhi bor, ya'ni joni bor narsalarni chizishdan shariat qaytaradi. Joni bo'lsa bo'ldi. U shariatda fiqhiy istilohda najosat qiladi, qilmaydi ma'nosida jonzotlarni ikkiga bo'linadi. Qon tomiri bor jonzotlar bor, qon tomiri yo'q jonzotlar bor. Qon tomiri yo'q jonzotlar agar bu suvga tushsa, suvni najosat qilmaydi. Qon tomiri bor narsalar suvga tushsa, ular suvni najosat qiladi. Miqdoriga qarab. Lekin bu ajratish
rasm chizishlikka aloqasi yo'q. Shariatda ruhi bor, joni bor narsalarni mutlaq rasmini chizish joiz emas. Illo istisno yosh bolalarga qo'g'irchoq yasashlik ma'nosida kapalakni qo'g'irchoq sifatida yasash, qo'g'irchoq sifatida chizishlik, mana multfilmlar, bularga fatvo bor. O'sha istisnodan foydalanadigan, o'sha istisnoda bolalarga tegishli bo'lgan narsalarda ularni chizishlikka ijozat beriladi. Jahondor Bo'stonov degan birodarimiz: "Ustoz, shu satr avrat to'g'risida eng kami 5 marta aytganingizni eshitdim. Nahotki qidirib ko'rishmasa." Yo'q, bu savolni beradiganlar uni dardi satr avrat, hijob emas. Ularni dardi provokatsiya. Xato gap chiqarish, gapimizdan boshqa gapni ma'nosini chiqarib olamga jar solish, mana bunday bo'lyapti qilish, qutblashtirish, musulmonlarni ixtilofga, janjalga sudrash, shunaqa mavzu uchun o'tirishadi. Yetarli javobini ham olishyapti lekin. Qani, kim yutarkin, biz ham davom etyapmiz. Najma degan singlimiz mana bitta savolni ham beribdilar. U savolga inshaalloh javob berdik. Adhamjon Usmonov degan birodarimiz: "Namangandami siz domla? Futbol bo'lmayaptimi? Charchamang ustoz, Alloh rozi bo'lsin" debdi. Futbol bo'lyapti. Oltariqdan juda kuchli komanda qilib kelishdi birodarlarimiz. Juda kuchli ekan ular, lekin yutqizib qo'yishdi, chunki biz ham juda kuchlimiz. Yaxshi, zo'r komanda bo'lsa, 5-tiga 5-ta milliy futbol o'ynaymiz. Birodarlarimiz yaxshi kelib o'ynab ko'rib ketishdi bizni, o'yinchilarni ham. Faqat futbolni jonli efir qilmayotganim hozir ummatni dardi g'ami o'zi bilan birga biz ha deb o'yinlarimizni bu musulmonlar g'am chekib turgan, dard chekib turgan paytida o'zimizni bunaqa ko'rsatishimiz joiz emas deb bildim man. Shuning uchun qilmayapman jonli muloqot. Lekin o'ynab turibmiz. Ravshan Botirov degan birodarimiz: "Uyda odam surati bo'lsa farishtalar kirmas ekan, bu to'g'rimi?" debdilar. O'sha chizilgan surat haqida gap. Lekin foto suratlarga biroz yengilroq qaraydi ulamolar. Chizilgan surat bor uyga farishta kirmasligi haqida gap bor. U farishta rahmat farishtalari. Rahmat farishtalari surat chizilgan odamning surati, jonliqning surati chizilgan xonadonga kirmasligi haqida hadislar bor. Xo'p, Akbarov Abdulaziz degan birodarimiz, inshaalloh shu oxirgi savol bo'ladi. Vaqt ham cho'zilib ketdi. Ustoz, hozir bolalar bilan eshitib o'tiribmiz. Bolalar Abdulloh Zufarni eshitsa bo'ladi, deyishdi. Men qarshilik qilsam ham eshitishdi.
unga nima deysiz, undan ko'ra Abdulloh domlani eshitsak nima deysiz debdilar. Endi yangi din haqida tushunchalari yangi bo'lgan, hali u qadar ilmiy saviyada bo'lmagan birodarlarimizga shu Abdulloh Zufarga o'xshagan bollarni mutlaq eshitish joiz emas deb bilaman men. Chunki ular odamlarni turli fikrlarda qotirishadi, dogma qilishadi, dogmatik. O'zini haq deb biladi, qolgan hammani adashgan deyishlikka oboradi. Men bir xutba jumadagi bir xutbani eshitib qoldim. O'shlik bir birodarimiz, Abdulloh domla emas, boshqa birodarimiz aytibdi. Namozxonam odam, benamoz ham odammi deyapti. Nimaga u bilan salomlashamiz? Nimaga u bilan oldi berdi qilamiz? Oldi berdi qilmasligimiz kerak deyapti. Noto'g'ri da'vat shu. Noto'g'ri odamlarda qutblashtirish, odamlarda o'zinigina haq deb qolgan hammani boshqalarni odam emas sanash, past sanashlikka tayyorlash. Bu yaxshilik olib kelmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning siyratlari bunday bo'lmagan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam Zaynab onamizni, ya'ni o'zlarining qizlarini mushrik bilan bo'lgan nikohini musulmon Zaynab musulmon bo'lgandan keyin ham o'sha mushrikka yaxshilik qilib, yaxshi muomala qilib Zaynab onamiz munchoq jo'natganlarida Badrda asrga tushgandi. Munchoqini qaytib berib yuboringlar, buni qo'yib yuboringlar shunda deb sahobalarga iltimos qilib qo'yib yuborib, oxiriki musulmon bo'lganda qaytib kelganda o'sha nikoh bilan nikohlab qo'yganlar Zaynab onamizga. Yaxshilik qilish kerak bo'lgan odamlarga yaxshilik qilganlar. Abu Sufyonga qancha imkoniyat berganlar. Keyin islomga qancha xizmat qildi bular. Bunaqa qilmaslik kerak. Ya'ni bu Abdulloh Zufarga o'xshaganlar, o'ziga ergashganlar nigina haq yo'ldasizlar deydi. Unga ergashmasa, uning xatosini gapirsa, bular murtadlar, kofirlar, mushriklar, munofiqlar deb munofiqlar haqidagi oyatlarni hammasini shularga tushiraveradi. Birodarlar, xususan safarda yurgan birodarlarim, ko'zingizni oching, ehtiyot bo'ling. Din bu nozik mavzu. Siz kitob o'qing, kitob. O'zingiz uchun immunitet hosil qiling. Hazratning kitoblari, o'zbekcha kitoblari bor. O'zbekchani bilmasangiz, ruschaga tarjima qilganlari bor. O'qishga qiynalsangiz, disklari bor, Hazrat o'zi o'qib bergan. Bularni olib, eshitib, o'rganib, islomiy tushuncha saviyangizni bir maromga, maqomga yetkazib oling. Ana undan keyin kim to'g'ri gapiryapti, kim noto'g'ri gapiryapti, ajrata boshlaysiz. Hali hech narsani bilmasdan turib bu Abdulloh Zufar men eshityapman desangiz, bo'ldi, qolgan hammani kofirga chiqaradigan bo'lib qolasiz keyin. Bu yaxshilikka olib bormaydi. Alloh subhanahu va taolo ajratgan vaqtingizlarga o'rnini yaxshilik barakot bilan to'ldirsin. Dinga shariatga xizmat qilayotgan musulmon ulamolarimizni Xudo taolo o'zi ikki dunyoda saodatini bersin. O'tgan ulamolarimizni rahmatiga olgan bo'lsin. Qoldirgan meroslarini Haq subhanahu va taolo sadaqaga joriy qilsin. Ahllarimizni, farzand zurriyotlarimizni shariatga amal qiladigan solih soliha farzandlar bo'lishini nasib qilsin. Turmushga chiqa olmay turgan singillarimiz, opalarimiz, Alloh taolo ularni baxtini bersin. Solih juft ato qilsin. Uylanolmay turgan birodarlarimizga solih soliha juftlar ato qilsin. Uylanganlarga farzandlar bersin. Musulmon ummatining boshida turgan mushkulotlarni Xudo taolo o'zi yengil qilsin. Butun dunyodagi mazlum musulmonlarga Alloh taolo o'zi yordam bersin. Zolimlarga Haq subhanahu va taolo insof bersin. Insofga loyiq bo'lishmasa, o'zi bilib muomalasini qilsin. Musulmonlarimizni dillariga amal qilib, Robbum Alloh deb hayot kechirishlarida, dunyodan La ilaha illalloh bilan o'tishlarida Alloh taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Bizlarni ham xatolarimizni, kamchilik nuqsonlarimizni Alloh taolo o'zi kechirsin. Bu suhbatimizda xato nuqson qilgan bo'lsak, o'zimizdan, nafsimizni yomonligidan, shaytonning yomonligidan, haq gapni gapirgan bo'lsak, to'g'ri gapni gapirgan bo'lsak, bundan kimdir foydalangan bo'lsa, Allohning hidoyati
tavfiq edem, Haq Taala iki dünyada barchamızni aziz qilsin. Subhanaka Allahumma ve bihamdik. Neşhadu en la ilaha illa ente ve nestağfiruk ve netubu ileyk. Ve ahiru da'vana en elhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.